bo'yi, mana bu qisariq narsa. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan xudosh, sizlar bilan bugun yana bir raqlashadamiz. Tak, bola. Menga Sulton Mirzo o'zibi. Tak, uysiz qoldim. Bugun nimadirlarni o'rgatmayman. Balkim o'rgatarman, Black Pass'dan nimadirlarni o'rgatarman. Qayga borasiz? Garaj olishim kerak. Men ham aylanib kelardim. Hozir minut. Как раз видео. Opman. Tak, bola, Porsche sotamiz. Nima kerak ekan aytaman hozir. 6 million ketdi. Tak, Urus. Buni ham sotaman. Nu, hozircha haydab turishga bo'ladi. Ertaga ham, indiga ham buni ham sotib yuboraman. Oladigan odam bor buni. Tak, uyni Tohirga berdim. Mana shu Urus berdi, komfort. Ha. Tak, komfort bor ekan, sport yo'q, podvesika ham yo'q. Fara o'sha ok. O'sha tur. Danni bor. Podvesika, ha, oqdan. Menda pul bor, yetmasa. Yo'q, kerak emas. Tak, hozir garaj olamiz. Men vobshe uysiz qolib ketdim. Hozir men anaqa ham. Masalan bo'ladi. Mashina olish uchun kelgandim men bu yerga. Porsche nimaga sotib yubordim deganiga, men vobshe drift ko'radi. Vobshe ta drift ko'radi ekan. Shunga endi yo'q, tortishi zo'r edi. Menga yoqdi, 1-2 kun yoqdi, lekin bugun vobshe anaqa yoqmaydigan qiliqlar qilgandan keyin pash oldi, yo'qotib yuborgim keldi, lekin video olish kerak edi. Video olish uchun mana bu yerda texnik bo'lish kerak edi. Soat ham mana 10:40. Yo'lda mashina oz, mashina ovozi bu safar uncha eshitilmaydi. O'zimni ovozim eshitilishi mumkin. Tak. Hozir men garaj olaman, Lit Kalinodan garaj olmoqchiman. Yili kvartira olmoqchi edim. Nu, o'ylab qoldim, menga top mestalardan biri, ya'ni men uchun kerakli mestalardan biri, bir emas endi ikkita. Lit Kalino bilan Batiro. Batiro nima desam, ko'p joylarga yaqin. Ko'p joylarga yaqin. Center arzamasga ham yaqin, Renault ham yaqin, boshqa joylar. Xullas menga Batiro yaxshi. Batirodan kvartira olaman agarda chiqsa. Yo bo'lmasa dom olaman, dom. Lekin dom olish vobshe problema deb o'tdi. 900 mingga sotib turib, 2 milliondan anaqadan inventarda o'tkazish kerak, inventarda o'tkazib qo'ysam bam bo'lib ketish mumkin. Shunga qo'rqyapman, shunga hozircha garaj bilan amallab turamiz. Garaj mana bu MCS yonida. O'sha yerda bir normalni joydan hozir garaj olamiz. Porsche shu sotib olgan, shu asab buzgani yili tak mavto yo'qmi? Bella, garajlar yupadi-ku. Chotda. Ha, mana shu birinchisi bo'ladi. Tak, pul 72 million 500 dollar borlar. Uje 72 million qoldi. Garajdan to'g'ri spawn bo'lib o'yindan chiqib, vadalasi ketishim uchun bu yerga yaqin. Endi anaqa qilamiz. To'xtatilmi? Men uni qilganim, ha, uni qilganim, ha, uni qilganim. Zadaniya ham bajargandim demoqchi edi. Tak, magazinga boramiz. Magazinda zadaniyalarni, Black Pass zadaniyalarni bajarishimiz kerak. Urusni ichini ko'rsatay, masalan, urus chotki. Nimaga oqarmayapti? Oqar. Mana oqardi. Magazinga borishimiz kerak. Mana endi Black Pass zadaniyalarni bajaramiz. Shuni 1-2 ko'rsatib o'taman sizlarga. Oy, 60. To'xta. Qanaqa 60? Da o'sha ekan. M5 mi ekan bu turganim hozir? M5 mi ekan bu o'lib? Mana shunaqa narsalarga ham qayrilib orqaga qaytaman lekin. Otishma bo'libdi bolalar, qochamiz. Nariga anaqaga. Mana bu tarafda. Tak, servisdan mashina olib tashlash degan narsa gap yo'q. Magazinga kiramiz. Rustam Fokus dedimi? Chotda. Chiqay. O, Sardarxona anaqada. Ha, zadaniyami? Bu ham zadaniya bajaryapti. Sar
hazırlashib ketamiz. May gap totlar. Hazırlay, sökmeyle. Yela. Yama may kötüm kiçik demajlar hazırlashgim keladi. Gapini eshitishim kerakmas. Tak, yaxshi. Ko'pchilik mana bu narsani bilmaydi. Podarka bolalar, mana bu so'roq ko'rsatib turgan podarka, mana 1 soat 33 minut o'ynaganimdan keyin menga beradi. Bronzovi kes beradi. Yangi kirayotganlar ko'p bo'lgani uchun, masalan, kommentariyalarni o'qidim, shu narsalarni masalan ko'rsatib turgan. Birinchi, ko'pchilik so'ragan kommentariya, ya'ni javob berganman ham, ili, lekin ko'rsatib o'tish shart bu narsani. Black Pass'ni zadaniyani ko'rsatib o'tishim kerak. Ili mana bu kes nimaligini ko'pchilik bilmaydi. Bronzovi kes tekin har kuni mashinaga beradi. Black Pass'a mana abnormal bo'ladi. Ili shu Black Pass'ni bajarayotgan vaqtimga, masalan 2 soatlab, 3 soatlab vaqt ketsa, как раз shu kes ham beradi menga. Kes ham yo'q, normal narsa tushadi. Masalan, roulette tushgan narsada, masalan, roulette komandasi bilan olinadi. Roulette mana qaylar, Silver V, Platinum V, yana bilib 2 marta tushgan. O'zimda yana bitta bor, 3ta bo'ldi. Yana gold V. Qarochi normal narsa tushadi. Nu, V tushsa o'zingizlarga foyda bilasizlar. Endi donat ko'tamiz. Black Pass man anaqa premium anaqasini olganman. Yangi kirayotganlar bilmaydi bu nima deb. Arenda skuter. Как раз shu joyga borib kerak, borib yaqindi. O'yinni o'tkazmasdan oldin. Sen aqimisay sovuq suv ichib qo'ydim. Nima bu vertolyotmi? Bagni kampak. Mamaka ur, ur. Yaxshi odam emasman men, ur. Arenda anaqalanda, как раз bank bo'lsa, bankka ham ketib chiqamiz или Blagodrovich sami nima edi u? Xayriya. O'shani ham ko'rsak, o'shani ham zadaniyani ko'rib, как раз bor ekanman. Ya'ni shu Black Pass zadaniyani keladi, opish ishtirok 125 rubl. Yana ana qilib, Blagodrovich va mana shu Xayriya bo'ladi bolalar. Endi xatiyabi o'pmang. Как раз bor ekan. Ana zadaniya bajarildi dedi. Endi to'g'ri magazinga kiraveramiz. Chunki magazinda anaqa zadaniyalar ham bor mana. Nimaligini hozir hammasini o'qib ko'rsam sizlarga, ili shu joyda videoni yo tugatib qo'yamiz yoki nimadir gapim esga tushib qolsa, sizlarga uni ham aytaman. Tak, donat. O'sha yana Black Pass. Bu bajarildi. Arenda skuter olish kerak edi. Modni aksessuar, любой aksessuar inventardan olib turib, yerda chiqqanda yana kiyish kerak. Akkumulyator Iskoda bu men olingandan aytayapman, yupalini aytayapman. Booster olish kerak magazindan de akkumulyator qo'yish kerak mashinaga. Ili bu средний классga kirish kerak. Stavka auksionga borib turib, nimagadir stavka qilish kerak. 3 soatdan keyin o'sha qo'ygandan keyin 3 soatdan keyin xullas vaqti kelgan payt o'yinda bo'lish kerak. O'sha narsa olinsa, bu bajariladi. Bu menga hozir вообще azob, shuning uchun buni oldim. Men bilan bajargandan keyin buni 10 black coinga almashtirib yuboramiz. Nu pokhuy bu black coin ketsa ketsin. Bab keyingisini bab donat qilib olgan yaxshi. Chunki men o'zi 20 gun kechcha qolganim uchun shunaqa qilyapman-da bolalar. Men o'zi 25 gun qoldi tugashiga. Men necha kun o'rgataman? Hozir gap meni boshqa joyga burib yubordim. Uzr, uzr. 5 sekund ketmaydi. O'sha bittasini olibmiz. Qaranglar, 30 gacha 1 kun hisoblanadi. Chunki men 1 kunda yo'q, to'xtalar, 29 ni olaman men hozir. Shunda 31 gacha. Ya'ni 30 va 31 ni men ertaga puni bajara olaman. Ya'ni 1 kunda 2 ta qissa bo'ladi. Shuning uchun hisoblashgan nimani hisoblayapti demanglar, lekin 31 gacha 1 2 3 to'xtalay yanglishdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 kunda bajarib bilaman ekan. 11 kunda. 11 kunda bajarib bila olaman ekan. Nu. Da, mana bunga bilmadim. Ama almashgan yaxshi, o'zimga foyda. 1 soat 2 soat vaqtim ekonom bo'lishi ham mumkin. Niski salonga kirishim kerak. Barnisiga kirib chiqishim kerak yoki jon to'ldirishim kerak barnisi. Lapata qalatda ishlagandan keyin lapata sotib olasizlar, o'shani sotib olish kerak deyapti. Voditelni avtobus, bu avtobusda bir quruq qilish kerak. Masalan, Litkaynodan arzamasga, yana keyin yana Litkaynoga. Agent maska, как же шуны базара аламыз? Биз маска алышымыз керек. Yana donat. Yana shu joyga shunaqa takrorlanaveradi bu bolalar.
Nochni klubga, mon klubga kirish kerak, Prolesto'ga kirish kerak. Bu fermada yablık. Olma terişte 5000 yaşa kerak. Vapşe kıyın. Masakadın bamlaki korigen yaxshi bunu. Pony bag, zapravkada pony bag. Ja pony bag mas. 2000-3000 rubllik benzin olsa sotib olsanglar bo'ldi. Medcard anaqa. Medcard emas, aptechka olish kerak. 1 2 3. Yi bizada bor deyapti. Boyagi bankga kirganlarimiz. Zaku Sochna. Yangi kirayotganlar shu narsani bilmaydi, bolalar. Zaku Sochnaga kirsanglar 5000 rubl beradi. Yangi kirayotganlar uchun bu vapshe katta poddishka. Shuni bilib qo'yiladi. Zadaniyada o'tgan paytlaringizda. Endi bu joyda chiqmaydi, bu joylarda yoki bu joyda chiqib ko'rish mumkin-da. Mana shu narsani level ko'tarish haqida videomda ko'rsatib o'tganman. 4 soat o'yinda bo'lish kerak. Endi ja 20 minutlab o'ynash kerak emas. Prosti VIP kalar bo'lsa 20 minut o'ynab paydayni olinglar. Nu, bunaqa bo'lmasa, любой, masalan, 22, 50, 55 larda kirib turib, soatni o'tkazsanglar ham 1 soat o'tadi. Ya'ni 4 soat shunaqa qilsanglar ham olsa bo'ladi. Novi uravan, buni ham bajarib bilmaymiz. Zakazhit taksi, buni anaqa qilasiz hozir. Mana mana olvar ekan, shuni qilamiz hozir. Bu kesi yutok dedim ha. De. Çıkamız. Vizup taksi. Bunu koyup. Burad. Kalkaraz jet taksi borakan deyişatı. Kimdir yurtta. Bitcoin'da yurtdışında. Vibrat kılıp. Jetke koyup durup. Şimdi kolasıyla çakırıyla. Kolasıyla maşallah browse turamızdı. Ki. Olamiz. Bo'ldi, uje yetadi, shuna shuncha payt turganlarimiz. X bos. Qotib qoldimikin debman. Zaten bajaral dedi. Zakazlam admin qildik dedi. Men buni olamiz, buni olamiz. Tak, xullas shunaqa bo'ldi, shunaqa davom ettirib olamiz. Hozir men uyga ketishim kerak, ishdaman. Uyga borguncha hali 12 ham bo'lishi mumkin. 40 bin verdi, hoppa, anda 20 bin, hoppa, na, yakşı. Amerika maske hem verirken, o, pingüindeki. Karamel dedi bu. Hullas, bron serverini keste, normal nesi düşme yaptı. Bu masak, o videonu koyardım ben. Normal nesi düşsek, o, anak kılardım. Ma, bu, opanı, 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 lediye, karaleva, bunu asad kes otuşu, asad. Olaman degen. Uçta serverini keste, bolış gerek bitti. Yine Novogodni kes bunu 800 milyar deyişotdi. Bu 7000 blok koyayım. Bu ham kötü burulup gitti. Bunu ham suvalka qo'yaramiz, selka qo'yaramiz. Bunu nu haydarmiz yoki Asadni semyasi bor. Semya ochdi u ham. Asadni semyasiga sovg'a qilsak kerak bunu. Ko'ramiz. Belki sovg'a qo'yishim mumkin yoki Asad salgina yoqmay qolsa, suvga qo'yib o'zimga foyda ko'rgan yaxshi. Bilmadim, lekin ko'ramiz. Yaxshi bo'ldi. Videoni oxirigacha ko'rganlar, like bosganlarga kattakon rahmat. Jonlar sog' bo'lsin. Sog' bo'lasizlar.